So'nggi paytlar ijtimoiy tarmoqlarda hokimlar va ularning faoliyati turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, O'zbekiston Respublikasining davlat konstitutsiyasida hokim va ularning mahalliy kengashdagi vakolatlar haqida nima deyilgan? Konstitutsiyamizning 99-chi moddasi joylardagi ijro hokimiyatiga hamda mahalliy deputatlar kengashiga hokimlarni bir vaqtda rahbarlik qilishini nazarda tutadi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham nimani ko'rishimiz mumkin? Eng ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan mansabdor shaxslar deb ayta oladigan bo'lsak, shu hokim va uning vakolatlari bilan bog'liq holatlar sabab bo'lmoqda. Nimaga? Chunki mana shu konstitutsiyamizda belgilangan normalar o'zaro muvozanatni buzganligi sabab hokimlarda mutlaq vakolatlar doirasi ko'payib ketdi. Hokim o'zi amalga oshirayotgan ishlari to'g'risida mana mahalliy kengashlarga hisobot berib borish kerak. Endi tasavvur qiling, hokim bir vaqtda o'zida ham o'zi ish bajargan ishlari to'g'risida o'zi raislik qiladigan kengashda axborot berishi. Bu o'zi mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Shu sababli ham qo'mitamizdagi muhokamalarda aynan ijro hokimiyatiga alohida rahbarlikni, mahalliy kengashlarga alohida rahbarlikni nazarda tutuvchi takliflarni ishlab chiqyapmiz, muhokama qilyapmiz. Shu bilan birgalikda yana muhokama qilayotgan masalalarimizdan biri ham aynan hokimliklarni, ijro hokimliklarini mas'uliyatini oshirish borasida, ya'niki deputatlar tomonidan ularga ishonchsizlik votumini bildirish masalasini ham kiritish maqsadga muvofiqligi haqida o'rganishlarni o'tkazyapmiz. Bu nimani anglatadi? Agar mahalliy kengash hokimni ishidan qoniqmaydigan bo'lsa, uni iste'fosini talab qilib chiqishga haqli bo'ladi.